Assalomu alaykum, xayrli kun, qadrli YouTube kanalimizning aziz kuzatuvchilari. Sizlar bilan ayollar salomatligi va foydali maslahatlar YouTube sahifasi. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga podpiska va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Demak, homila jinsini ultratovush tekshiruvlari qancha muddatda 100% aniq aytib bera oladi degan savolingizga bir mijozimizning natijasi orqali javob beramiz. Demak, bu mijozimiz Assalomu alaykum, hurmatli Gulnora opa deb xabarlarni boshlaganlar va jajji kichkintoyimizni rasmlari kelgan. Esingizdami? Ultratovush tekshiruvlari qiz deyapti deb yozgandim va homilam jinsini aniqlab berishingizni so'ragandim. Siz esa o'g'il deb aniqlagandingiz. 15-16 haftagacha ultratovush tekshiruvlari o'g'il deyishgan va keyingi tekshiruvlarda qiz deyishganligi uchun ikkilanib qolib sizga murojaat qilgandim. 28 haftalik homilam jinsini aniqlab berishingizni so'ragandim. O'g'il degandingiz, ammo tug'ruqgacha bo'lgan qolgan ultratovush tekshiruvlarida faqatgina qiz deb aytishgan. Va natija qizaloqqa olingan kiyimlarda bizni polvonimiz tug'ilganlar. Demak, ultratovush tekshiruvlari 100%ligicha homila jinsini aniq aytib bera olmasligi mumkin. Mana bu mijozimizda ham 2 nafar qiz farzandlari bor va 3-chi homilani ham qiz deb ultratovush tekshiruvlari tug'ruqgacha tasdiqlagan. Ammo Allohning qudrati bilan polvonimiz tug'ilgan. Agarda homilangiz jinsini siz ham mutaxassis orqali aniqlashni istasangiz, bu albatta faqat qiziqish uchun Telegram orqali mutaxassis Gulnora Nabiyevaga murojaat qilishingiz mumkin va kommentariyada ularning lichkalari berilgan. Unutmang, ultratovush tekshiruvlari ham juda ko'p marta adashadi, shuning uchun ham kutgan natijangiz